Bitta o'qigan hech qanday nima. Ishlaysingmi? Mana do'stlar, kichkina. Qancha yashayding? 11. 11 yoshli bola ro'zg'or boqar ekan. Maktabga ham ketolmay, maktab o'qishga imkoniyati yo'q. Ro'zg'or juda nochor. 11 yoshli bola. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz Yari TVni ko'radigan muxlislar. Mana bugun biz nochor g'arib oilaga, yana shu uyga chaqirib keldik. Uyga bormadik, bularni chaqirib olib keldik. Shu onaxon o'zlari uyalganligi sabab mana ikkita o'g'li bu yerda o'tkazib qo'ydik. Mana shulardan so'raymiz. Bularni otasi bir yildan beri xabar daragi yo'q ekan, tashlab ketgan ekan. Shu nochor oila, 9 kishi ekan oilada, 9 kishi do'stlar. Mana shu oilaga mana farzandlarini qo'yib, onaxon o'zlari uyaldilar ko'rinishga. O'shaning uchun mana ikkita farzandini qo'yib, mana shu yordamlarni beramiz. Mana O'zbekistondan Farruh degan akamiz yubordi. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu g'arib oilalar uchun. Mana shu zatları xorijdan sanga yubordi, ho. Sen nima mushkulotlaring bor? Uylaringizda nima bor, nima yo'q? Otang neydi? Atam Turkiyada. De havara yok. Hech pul mul yeyveren yo'qmi sizlarga? Ya. Kim ko'maklashish? Chaqachi bir ko'mak aytib berdimi yo aytib beren yo'qmi hech kim? Ya. Hech kim ham beren yo'q. Qancha do'g'onsizlar? Bunlar 8. 8 ha? 8 do'g'on. 9. Ha, 9 mana do'stlar. 8 ta aka uka opa singil ekan. Bitta onaxon bilan 9 kishi ekan. Eri ham yo'q. Shu Turkiyaga ketaman deb ketganligi bir yildan beri xabar darak yo'q ekan. Juda ham nochor. Mana 9 kishi nonxo'r do'stlar bir oilada. Mana eng katta bolasi mana shu bo'ladi. Ha, sendan katta boshqa bormi yo'qmi? 2 tane o'g'il. Ha, eng katta o'g'li shular ekan. Boshqa bundan ikkita katta qiz opasi bor ekan, qiz. Mana do'stlar, shunaqa nochor oilalarga xorijdan akalarimiz yubordi. Alloh rozi bo'lsin. Mana hamma ro'zg'orga kerakli narsalarni olib berding. Shu inshaalloh bir oy, 1,5 oyga yetadi bularga. Mana do'stlar, boshqa ham yordam qilmoqchi bo'lsa, mana ekranda WhatsApp nomerlarimiz, Telegram, mana bizga aloqaga chiqish uchun mana shunaqa g'arib oilalarga mana bir oyga yetadigan qilib ro'zg'orlikni tutib berdik. Bular 9 kishi ekan, onaxon bilan 9 kishi. Otasi shu Turkiyaga, Eronga ketaman deb ketganligi bir yildan beri xabar darak yo'q ekan. Bularga hech kim yordam bermas ekan. Mana o'zlari aytyapti, eng katta o'g'illari shu bo'lar ekan. 9 kishi bir oilada, eng katta o'g'illari shu. Bundan katta ikkita qiz farzandi bor ekan. Katta o'g'illari esa mana shu ishlaydigan. Do'stlar, juda ham nochor oila ekan. Akamizdan ham Alloh rozi bo'lsin, Farruh akamizdan. Inshaalloh mana shularni mana nimasiga ehtiyojiga bir oy, 1,5 oy inshaalloh ro'zg'orga yetadi bularni. Inshaalloh ana shularning haqqini bir 10 minut shu xarijdagi yeyveran akalarimizdan inshaalloh bundan ham ko'p bo'lsin, yeyveranlari zakatlari qabul bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Mana do'stlar, nimasini yetkazdik. Mana nochor oila ekan. Hozir onaxon bilan mana shu 3 ta farzandi kelgan, ikkita, bitta qiz farzandi bor ekan yonida. Uni o'tkazmadik. Mana ikkita farzandini mana qo'yib, mana shu yordamlarni shularga topshirdik. Inshaalloh akalarimizdan ham Alloh rozi bo'lsin, ehsonsevar akalarimizdan mingdan ming rahmat. Mana juda ham nochor do'stlar, juda ham nochor oila ekan. Qabul etib oldingmi? Mana do'stlar, ro'zg'orga yetadigan hamma narsa bor. O'zing maktab boryapsan, mulla g'ayri o'qiysan. Maktab o'qigan hech qanday nima. Ishlaysingmi? Mana do'stlar, kichkina. Qancha yashayding? 11. 11 yoshli bola ro'zg'or boqar ekan. Maktabga ham ketolmay, maktab o'qishga imkoniyati yo'q. Ro'zg'or juda ham nochor. 11 yoshli bola mana shu o'tgan yildan beri otasi yo'q. Mana shu ish sababli uchun maktabga bora olmas ekan do'stlar. 11 yoshli bola mana ishlar ekan, ro'zg'or boqar ekan 11 yoshli bola. Mana shunaqa nochor oilalar juda ham ko'p do'stlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana shunaqa ehson yuborgan do'stlarimizdan, akalarimizdan mingdan ming Alloh rozi bo'lsin. Mana ehsonni o'z egalariga yetkazdik do'stlar.